Hammaga salom. Bugun biz Brawl Stars'da Dynamike'da o'ynaymiz. Dynamike'da hozir 924 ta kubok bo'lgan, ikkinchi prime kamera qolgan. Hozir nechta qolgan? 76 ta. Matematika 76 ta qolgan ekan. 76 ta kubok ko'tarsak, ikkinchi prime bo'ladi. Keyin esa ikkinchi prime'da menda nechta bo'ladi? Kim topoladi? 1, 2, 3. 3 ta. Ha, 3 ta topoladi. 3 ta bo'ladi. Bittasi Coltda, bittasi Dynamike'da, bittasi esa nima edi? Damianda. Ha. Kimda 3 ta yoki kimda 3 tadan ko'proq ikkinchi prime? Endi birinchi prime'da hammada bo'lsa kerak, lekin ikkinchi prime'da unisi qiyin. Mana. Hozir men mana shuni ko'tarmoqchiman. Mana, tegdi. U o'ldi. Mana, bas. Bazni ham o'ldirdik. Ana. Gol, gol. Xesen Kubinka. Xesen Kubinka gol urdi. Mana. Hozir mana o'ldiramiz. Mana Piper. Mana. Buni ham o'ldirdik. Bang. O, yaxshi, давай. Pas ber, pas ber, pas ber. Pas. Pasni oldik, endi gol uramiz mana. Piper ushlolmadi. Piper ushlolmadi. Ultasini ham, giperzaryadini ham bosganda ushlolmasdi, chunki men qilib yoqyotardim yoki qilib yoqyotardim, ushlolmasdi yoki men to'g'ri vaqtga kirib ketardim. Gol urardim. Bo'ldi, tamom. Easy, easy, tamom, tamom bo'lardi. Ana, bo'ldi, qaranglar. Bu Tik, Dynamike. Ularda ham Dynamike. Unda ikkita ikkinchi prime turibdi anaqasida, ikonkasida, go'palosida turibdi. O'zi ko'rsatadi-ku. Hozir o'ldiramiz bularni. Mendan yaxshi o'ynamasa bo'ldi. Mendan yaxshi o'ynasa yedik. И что-то xuddi unaqaga o'xshamayapti. O, yaxshi, tegolmadi menga. И kattaligini. Voy, voy, voy. Voy, voy. Tik meni qutqarsa bo'lmasmidi? Bunday ko'proq jonimda shekilli. Bunda ko'proq jonimda ham ushlasa bo'lardi, lekin mana o'ldirdik. Yana mengami? Buyoqqa yaxshi o'ldi. Yaxshi, Tik o'ldirdi. Agar o'ldirmaganda hozir gol bo'lardi. Men ham shunday bir qadam yurganimda, mana Tikni kallasi tegib qolardi menga. E, Frankka tegyapti endi. Qani kelinglar, kelinglar, kelinglar. Yaqinroq kelinglar, yaqinroq kelmasalaring. Mana ikkalasini ham o'ldirdim, ikkalasini ham o'ldirdim. Ikkalasi ham menga tegmadi. Bu ham Tikni kallasi. Tikni kallasi sal astroq bo'lib qolibdimi? Qanaqadir buff qilgan shekilli Tikka. Mana bu. Menda katta ult emasda. И ultamni ham otib chiqib ulgurmadim. Buni Tikni o'ldira olmadim. Ma, hozir o'ladi. Hozir kel, kel, kel. Bunday o'tamiz. E, tegmadi. E, uni narigi Dynamike'ga ham shunaqa tushgan bo'lsa kerak. Ha, katta ulta yo'q ekan unda, yaxshi. Katta ultasi bo'lganda lekin o'ldirib qo'yardi meni. Hammamizni o'ldirib tashlardi, yedirib tashlardi. Ma. Ana o'ldi, o'ldi. Dynamike'ni o'ldirdim. E, Bull bor ekan hali bu yoqda. E, Bull bor ekan. Это mana bu narsani deb ko'rmabman-da. Ma, tegdimi? Ha, tegdi. Tam salgina ko'rgan shuni ko'rdim. Ma, hozir и o'lmayapti bular. Ha, ana. Kim video paytida chiqgan? Hozir kelar. Olib turgan paytda nima deyiladi? E, voy, voy, voy. Ultamni otib yubormoqchi edim. E, ultamni ham ketkazib yubordim. Bekor, bekor. Ultam bilan gol urib olmoqchi edim. Tegolmadim-da, mana stun qilib qo'ydi. Gadjeti bilan. U kimniki ekan? Kimnikiligini ham bilmayman. E. Kim o'qi, kimniki emas. Ha, golmi? Yaxshi, gol urdi. Gol urdimi? Gol urdim. 945 ta bo'ldi. Yana nechta ko'tarish kerak? 945, 55 ta ko'tarish kerak ekan. 55 ta, 55 tadan keyin. Oo, 55 tadan keyin ikkinchi prime bo'ladi, keyin dinamakchalar aylanadi. Oltitami, yettitami, sakkiztami dinamakchalar aylanadi. Narsa o'rtada qip-qizil bo'lib, chiroyli dinamakni ikkinchi prime turadi. U 50% katta ulta, keyin esa 25% урон ga. Yaxshi bular ham. Mana. Mana Grif, Grif. Grif lekin yomon. Grifni o'ldirish kerak. Grif lekin yediryapti. Ma, Grif. Tamom senga, tamom. Easy, easy, tamom, tamom. Ma, keldi. Bibini щит ini qaranglar kattaning. Katta щит bor ekan, katta o'q bilan katta щит ni. Yaxshi, tegmadi menga. Ha, ikkinchi ultasi ham tegmadi. И, u Grif o'lmagan ekan hali. O'ldirgan deb o'ylabman men ham. Ma, tegmadi. Yaxshi, hech bo'lmasa mana u Bibi kristal qilib olmaydi. Kristallarni ichida. Tegmadi. Buni o'qim tegmadi. Ikkalasi ham tegmadi. U Ma. Yo'q, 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 yo'q. O'ldirma, o'ldirma meni, o'ldirma, o'ldirma. Ushlolmadim, ushlolmadim. Ворота ni oldida turuvdim, lekin otib yuboribdi shekilli yoki kirib ketdimi? Kirib ketsa, qo'lda tursa ushlolmayman-ku hech qanday. Kel bu yoqqa. Ma. Tegmayapti menga. Uncha uzoqqa otadi bu. Uzoqqa uradi. Uzoqqa urgani uchun ham o'ldirib qo'yapti meni. Bu yoqqa kel. Ma, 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 ma. Ma, yaxshi. Kam урон berdimi? Yo'q. O'zi ko'proq berar ekan. Bunday qilamiz. Tegdi. O, bu yana menga sakrab olgandi, lekin Grifga sakradi, yaxshi. Anavini nima deydi? Edgarda ultasi tezda to'ladimi? Ma, tegmaganini bilardi. Ultam bilan otganimda lekin gol bo'lardi. Bitta otam gol kirib ketardi, lekin ultam yo'q edi. Lekin ворота ga kam qoladi. Meni ur, meni ur deb turgandim men chiqishini, lekin oh! Ona, ona. Endi kamgina qolgandi. Tung, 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 tung qilib 15 sekundda oxirgi vaqtda anaqa vaqt sanalardi-ku. Ana shu paytda gol urib qo'ydik. Kamgina qolgandi vaqt. Qaysi biri gol urdi, lekin qaramadim. O'zi biz bilan kim o'ynagan? Edgar o'ynagandi. Narigi odamni ko'rmagandim lekin. Ha, Grif o'ynagan. Edgar bilan Grif kim? Ha. Bo'laveradi bizga, lekin tez sinadigan yaxshiroq bo'lsa kerak. Tez sinadigan emas, tez portlaydigan. Ma, Nuriga nima beradi ekan, a? Nuriga nima tushar ekan? Nuriga qanday bo'lar ekan? Mana, evet. Draco, Draco, Draco. Nuri, Poli. O, Taburit. Gol urishda yaxshi. Lekin men tegolmayapman cheka. Ma. Ultani tasholmadim. Ultani tashlaganimda ikkalasiga ham tegardi. Давай, o'ldir, o'ldir, ushlolmadi. Ushlolmadim. Bo'ldi, hozir men ultam bor, hozir o'ldiraman bularni. Ma, ikkalangan. Ma, yana ikkalangan. Ha, hozir uraman. O'ldirdim, o'ldirdim. Yaxshi tagimga narsa tashladimda. O'qitib tashladim. O'qitib tashlaganim uchun o'lib ketdi. Qani kelib. Ma. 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 Voy, voy, ворота mni ochib berganman men. Ворота mni ochib berganman. Ворота mni ochib berganim uchun gol tashlashdi. Gol urdi. Gol qo'ydi. 947 ta gol bo'ldi. 53 ta qoldi. 53 tadan keyin ikkinchi prime bo'ladi. Lekin 53 tani ko'tarish qiyinda. Chunki birinchi primedan keyin ikkinchi primega o'tish вообще qiyinda, shuning uchun. Osongina gapiraymi yoki qilib gapiraymi? Yaxshi gapiraveraymi? Plyus, yana boyagindaqa, yana boyagindaqa. Mana, yana boyagindaqa. Qani keldi. Buyoqqa keldi. Hammalaring keldi. U Frankni orqasidan ulta qilib olaman hozir. Man. Man ulta, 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 ulta. Mana o'ldi. Ворота ni ham yarmini ketkazib oldim. Katta otilabdi, вообще katta ultasi. Agar bundan ham katta bo'lganda, endi вообще yutolmasdim boshqalar. Dinamik kontrol bo'ladi. Man. Tegmayapti bularga. Bu yoqda Frank yaxshi bo'lgan ekan. Просто Frank o'tiribdi ekan. Ha, Frankni o'zlarini o'ldirishdi. Kelar mana. Man. Hozir Frankni orqasidan ushlab olamiz. Bunday qilamiz. O, bang. Вообще tez yuryapti bu. Griffni qaranglar qopishini. Через стен otadi тем более. Ultasi вообще dahshat. Гиперзаряд li ultada bu. Гиперзаряд ligi undan ham dahshat. Yaxshi ham через стен o'tmaydi, Griffni haqiqiy ultasi, oddiy ultasi. Unda yedirib tashladi bu. Ma Griff. Hozir mana buni otamiz. Ma Frank. Bim bum tashlang hozir. Ma, uchalangga ham. Bittasiga tegdi lekin. Qochib ketishyapti-da bular. Qochib ketishmaganda uchalasi ham tegardi, o'ldirib tashladi. Yana bitta urib tashladim, o'ldirib tashladim. Ma. Bunday qilamiz. Bang. Bang. Voy. Griffni ultasi. Uf, Griffni ultasi. Uni ishlatib qo'ydi, o'ldirib qo'ydi. Ma. Tegmayapti. O'g'lanim tez yuryapti-da bu. Yaxshi menga tegmadi. Ne qilamiz? Bizda уже bitta gol bor. Ne qilamiz? Ha, Giperim ishlatishga ulgurdim. Giperim ishlatishga ulgurdim zaten. Ana, gol bo'ldi. Plyus 33 ta kubok. Plyus 33 ta kubok bo'ldi. 957 ta. Keyingisi nechta qoldi hozir? 43 ta, 43 ta. Matematik bo'lib ketyapman, uncha tez hisoblayman. Oh, 6 ta найдено игроком, 6 из 6 deb yozib qo'yibdi. Jaruk, Grif Jaruk, Grif Jaruk. Grifni niki Jaruk ekanda. Yana boyaganda, yana boyaganda. Tez portlaydigan qachon chiqadi ekan? Tez portlaydigan yaxshimi yoki katta ulta yaxshimi? Kimga qaysi yoqadi? Kim Dynamite'ni o'ynab ko'rdi? Ma Grif, Grif deb Grov. Sendi ham yediryapti-ku. Sendini o'qi sal uzoqroqqa yetadi ekan. Uzoqroqqa yetsa, Sendiga menga tushadi. Faqat Winstockliga tushmadi shekilli, oddiysi tushadi. Bittaligi bor-ku. Ma. Grom, Grom, Grom. Ikkalasini ham o'ldirdi. O'ldirmabdi. Myachigida ham ololmadim. Ma. Ma. Myachik ham tegmayapti. Qani o'ladimi bular? Qayerdaligini ham bilmayman. Ko'rinmayapti-da. Yashim olishga mana Sendini ultasiga. Sendini ultasiga yashim olishga, yashim olishmaganda urib o'ldirib tashladi. Ma, ma, ma. O'z ворота ni ochib yubordim men. Voy. Voy, ворота ni ishlatib yubordim. Ворота ni ochib tashladim. Bularnikini esa hali ham ochmaganman, hali ham yetib olmaganman. Ultam endi гиперзаряд ni to'ldim, ko'rman. Lekin зато to'ldi. Ma. Ma, ma, ma. Hozir ko'rasizlar endi. Voy, voy, giperimni ishlatib yubordim. Mana ular o'ldirib qo'yibdi, jonim kam qolgan ekan. Sendini ultani ko'rlaring kattaligini. Вообще katta joyiga ketyapti. Endi ahamiyat beribman. Ma, o'lsa ham jonga tegding, Громбой menga prim ishlatib yubordi. Senga ham mana shu uzoqqa otyapti. Uzoqqa otmaganda men pang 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 otardi, tegolmasdi. Qani kelar. Endi bu yoqqa kelar, men ultam bor. Ma senga. Kimdir bormi bu yoqda? Yo'q, yo'q, yo'q. Uf, ko'rinmayapti. Buni Sendini ultasi yaxshi bo'lishdi. Ko'rinmayapti menga hech bir. Unda ultam yaxshi otami? Ultam ham qiyshiq ketib yotibdi nechtasi. Mana. Tegmasin buni. Ultang otma, otma, otma menga ultang. Ko'rinmaysan sen. Ma senga. O'lsa ham Grom. Hech bo'lmasam tegdi. Hech bo'lmasam Gromni o'ldirdim shuni orqasidan. Senjiga lekin tegolmasdim. Senji yaxshi bo'lgan ultasi. Ma, tegma, tegma, tegma. Yaxshi qiyshiq otib yubordim. Men ham lekin qiyshiq otdim. Har doimgidek ultam qiyshiq otdim. Bu yoqda ekan, bu yoqda ekan, bu yoqda ekan, bu yoqda ekan. Yo'q, yo'q, yo'q. Sen Kubinka. Boya biz bilan o'ynagandi shekilli. O, boya ertalab o'ynagani oy shu menga tekkandi. U tekkan deb o'ynagandi. O, ho. Boya Senji men bilan o'ynagandi. Lekin hozir boshqalardan tushib qoldi. Boshqalar bilan tushib qoldi. Boshlan, boshlan, boshlan. Ha, ana oltita topildi, oltita topildi. Boshladik, endi boshladik. U bu ham lekin dahshat. Ultasini qo'yaveradi, qo'yaveradi, jonga tegadi. Короче, zonada o'ynagandik. Shuni qo'yaveryapti, qo'yaveryapti, o'ldirib tashlab. Ana tez sinaydigan, portlaydigan bir bola o'q. Dinamit o'qi. Mana. Mana ne qilamiz? Bang, bang, bang. Ne qilamiz? Tegdi. Bittasiga tegdi. Mana Clancy, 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 Clancy ham o'ldi. Clancyni ham o'ldirdi. Tez sinadigan zo'rda, tez sinsa tezda to'ladi, tezda portlaydi. Вообще чётко narsa ekan. Haqiqiy dinamitdan shunaqa bo'lganda edi, lekin bunaqa emasdi. Mana. Voy, voy, bitta o'qim yetmadi. O'qim bonus tushib qoldi kalit. Bularning aytgandim, o'qi jonga tegadi mana shuni dedim-ku. Mana qayerdasan? Qayerga yashab olasizlar? Bularni tezda sinyapti. Lekin menga uncha sezilmayapti. Ma bu. Ma yana bitta ulta. Ulta tashlamabdi. Uni Clancyni ham o'ldirardim. Точно o'ldirardim, chunki yana ko'proq урон beriladi-ku. Ma. Hozir Clancyni o'ldiramiz. Ma, ne qilamiz? Ma. Avtoataka bossam ham tegaveradi. Tez sinadi, tez. Ma, ne qilamiz? Ultam yana otilmadi. Men buni o'ldirardim. Точно o'ldirardim. Ultam otilmayapti. Yoki men o'lib qolayotgan paytimda o'lchayapmanmi? Yaxshi, hech bo'lmasam gol urdik. Зато gol urdik, зато gol urdik. 968 ta. 968 ta. Endi nechta qoldi? 32 tami? Ha, 32 ta ekan. Yaxshi, 32 ta qolibdi. Bor yo'g'igina 32 ta deymi? Lekin qiyin bo'ladi. Qiyin, rostdan, rostdan. Lekin kimga oson, kimga qiyin. Kim oson bo'lsa, yaxshi bo'lardi. Kim bor bu yoqda? Ma, yaxshi, Clancy o'ydi. Qani? Bu yoqda Roza bo'lsa kerak. Ha. Roza bu yoqda уже bo'lib qolibdi. Ash tez yuryapti-da bu. Tez yuradigan anaqa пусто unaqasi bor-ku. Снаряжения mi yoki anaqa высокодagi nanosivasimi bir balosi. Ma. Ma. Buni ham o'ldiramiz. Roza ketdi mana. Ultasini вообще ko'p ketadi. Roza чётко bo'lib ketdi. Ma. Sindirlik. Bang. Gol. Gol. Ana dahshat. Командная работа deydi, ana shunaqalar bizda hozir bo'ldi. 20 ta kubik qolibdi. 20 ta. 20 ta. Давай, давай, давай. Yutamizmi? Ikkita yutsak, anaqa yutqazmasdan yutsak, ikkinchi prime ga yetib olamiz bemalol, lekin hozir yutqazmaslik kerak. Kamgina qoldi, kamgina. Wanted Garcia, Bond PS, Ali degan niklarni o'qidim. Tik, Bibi, yana kimdir. E, tez sinadigan emas. Tez portlaydigan emas. Ha. E, tegmaganim yaxshi, hech bo'lmasam Ems bizdan qochib oldi. E, tegmayapti bunga. Mortis uzoqqa otadi, uzoqqa sakraydi. Hozir o'ldiramiz buni. Ma. E, ushlab oldi. Yaxshi, gadjetimni bosmoqchi edim, bosilmadi. Agar hozir yana 18 sekund kutish kerak bo'ladi. Necha sekund ketadi o'zi? Bunaqa kel. Ma, e, tegmagan. Ana 20 sekundmi, 18 sekund ketadi. Aytdim. E, uzoqqa urishini buni. Ma, ikkalangga ham. Tegdimi? Ha, tegdi, tegdi, tegdi. Ikkalasiga ham tegdi. Yaxshi, o'ldirildik. Qani, Ems, o'zing Tikka qarshi. O'zing yuta olasanmi yoki mening yordamim kerak? E, bular yedirib tashlayapti-ku. Tik lekin вообще dahshat bo'lib ketgan, yomon bo'lib ketgan. O'ldirib tashladi, o'ldirib tashladi. Qoldirmay, tirik qoldirmay. Ma, senga ham, Tik, o'lsa ham jonga tegding. Ma, Tik o'ldi hech bo'lmasam. Hech bo'lmasam o'ldirdim. Lekin u ham meni o'ldirib ketdi. Mana katta kallasini qoldirib ketdi menga. Katta kallasi menga tegib qoldi, o'ldirib tashladi. Урон i ham katta, 4000 урон beradi. Yo'q, qaranglar. Chiqaveradi, chiqaveradi. Kallasini qo'yaveradi. Jonga tegmaydi. Ma, bang. E, tirik qoldi bu. Nima qani, nima qani? Ma. E, Tikam jonga tegdim. Ne aylanib kelishga ulgurardim bungacha. Aylanib kelsam. Ma. Ma, senga ham. Bum. E, muncha uzoqqa uradi bu. Ma, senga. Bang. Ha, bu yoqqa o'ldirdim зато. O'ldirdim, o'ldirdim. Bibi meni o'ldirdi, men esa uni o'ldirdim. Kelar yana. Ulta qilma, ulta qilma, ulta qilma. Mortis. Chaqam, Tikam, Bibi ham hech qaysing ulta qilma. Ma, o'ldi. E, yo'q. Yo'q, Tik, jonga tegding sen. Menga ham Tikka tushsa, mana shu yedirib tashlaman. Ma, et kelmaganini bilaman. Vaqtli otib qo'ydim. Ma. Yo'q, yo'q. E, endi 20 tadan ko'proq kerak bo'ladi. 3 ta o'yin kerak bo'ladi. 3 ta 3 kerak bo'ladi. Yo'q, qo'ymalar. Qiyin, qiyin, qiyin. Bo'ldi, o'ynaymizmi? Bo'ldi, bosaylik. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Menda 30 ta kerak yana, 3 ta 3 kerak. Ana, hozir bulda kim o'ynagan? Kim yutgan bulda? Tez ultasi bor. Yana nima bor? Uzoqqa otiladigan, keyin 30% dan kamroq jon. Ana shunda o'ynasalaring bulda ham, lekin чётко, чётко bu ham чётко. Ana aytuvdimi? Uzoqroqqa otiladigan, keyin 30% dan kamroq jonga o'ldirib tashlaydi bittada. Ma, Clancy, ma. Hozir seni o'ldiramiz. Ma, senga. Ma. E, jon to'ldirib oldi, ko'rlaring. Joni kam edi, meni o'ldirgandan keyin to'ldirib oldi. Ha, 40% jonni to'ldirib oladi ekan o'ldirgandan keyin. Ketdi. Men Fangda o'ynamaganimda, shuning uchun bilmayman-da. Ma. Ha, o'ldirdim. E, yo'q, Clan. E, Clancy sindirar ekan. Ma. Teg uradi ekanda bular. Ma. Ana, o'ldirdik. Endi mana Bibi bilan Frank qoldi. Teg uradi. Uf, hammasi kibersport bo'lib ketdi. Bittasi tegib qoldi. Ikki buyoqqa. Ha, hammangni yediradi hozir mana bizni Mortis. Desam, o'zi o'lib qoldi. Ma. Gadjetimi otgandim. Щит i bor ekanda. Tirilganda o'zi щит beriladi-ku. Yaxshi, ultam olsam, ko'zlarim ultam qilib turadi. Ma, dedi. Ma. Seni ham o'ldiramiz. Ma. Ulta. Yaxshi o'ldi. Давай, gol. Ikkinchi gol. Ikkinchi golni ham urdik. Yutdik. Nechta bo'ldi klubimiz? 354. A, bunga hali 700 ta kubok bor. 600 qancha? 644 ta kubok bor ekan. Bu ikkinchi prime bo'lishi, lekin bunga ko'p. Hali buni qila olmaymiz. Bunga videomiz tugadi. Hammaga xayr. Ah.